Men g'anima. Kutib qolmadingizmi? Ertalab kelganman, xolos, kutganim yo'q. A bu qo'lingizdagini nima ushlab oldingiz? Ayam aytgan bo'lsa kerak menga qanaqa qizlar yoqishini. Uyim joyim deydigan. Ertalab turganimda ko'ynak shimlarimni dazmol qilib qo'yadigan qizlar menga yoqadi-da. A shunga buni dazmol qilasiz deb olaverdim. Mamma, man sizga nima, служанка ga o'xshavyapmanmi? Endi mashinangiz dazmollashim qoluvdi. Ботаник siz u, наверное, samokatingiz ham bo'lmasa kerak. Toshingizni tering, xo'p? Yoqmagan bo'lsam bo'pti. Ko'ynagingizni стрелка bo'yicha dazmollaymi или oddiy dazmollaymi? Basharangizni dazmollang. Pishte. Mani mashinam doda, hozir shunaqasi moda, salonlar shinam, qitmircha mashinam.